Ajoyib yangilik, Abbosbek Fayzullayev ham Qatarga yetib keldi. Ajoyib yangilik, Abduqodir Husanov Olimpiya terma jamoamiz istiqomat qilayotgan mehmonxonaga yetib keldi. O'zbekiston Kubogi, Navbahor o'z uyida Andijonni mag'lubiyatga uchratdi. O'zbekiston Kubogi, Jizzaxdagi otishmada Dinamo Nasaf bilan durang o'ynadi. Endi shu va boshqa transfer yangiliklari bilan dasturimizni davom ettiramiz. Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari, sizlar ko'rib turgan kanalingiz Tezkor futbol kanali. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni unutmang. Demak, biz boshladik. Videoni ko'rishdan oldin videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Kanalimiz homiysi Mosbet kompaniyasi, kommentariyadagi silk orqali ro'yxatdan o'ting va promokod joyiga gol 55 so'zini kiriting. Birinchi marta pul to'ldirganingizda 3 million so'm bonusga ega bo'ling. Bundan tashqari Osiyo va Yevropa futbollarini jonli efirda tomosha qilishingiz mumkin. Eng yaxshi koeffitsentlar Mosbetda, omad silkasi kommentariyaga biriktirilgan. O'zbekiston Kubogi, Navbahor o'z uyida Andijonni mag'lubiyatga uchratdi. O'zbekiston Kubogi ikkinchi turidan o'rin olgan Navbahor va Andijon o'rtasidagi bahsda lochinlar g'alaba qozondi. Gollarga Toma Tapatadze, Yovan Jokic va Bashnyak mualliflik qildi. 77 daqiqada Burgutlar futbolchisi Sardor Azimov qizil kartochka oldi va maydonni tark etdi. Shu tariqa namanganliklar o'z uyida g'alabani tantana qildi. O'zbekiston Kubogi, Jizzaxdagi otishmada Dinamo Nasaf bilan durang o'ynadi. O'zbekiston Kubogi ikkinchi turidan o'rin olgan Dinamo va Nasaf bahsi bo'lib o'tdi. Uchrashuv 3-3 hisobdagi jangovar durang bilan tugadi. Dastlab Sharof Muhiddinov penaltidan hisobni ochgan bo'lsa, 58-chi daqiqada Kojo hisobni qisqartirdi. Birozdan keyin Joelning uzatmasidan keyin Xislat Halilov samarqandliklarni hisobda oldinga olib chiqdi. 79-chi daqiqada esa Nasrullayevning uzatmasidan so'ng Marusich hisobni tenglashtirdi. 91-chi daqiqada esa Xislat Halilov jamoasini oldinga olib chiqqan bo'lsa, Akmal Mazgavoy hisobni tenglashtirib qo'ydi. Shu tariqa jamoalar bir ochkodan bo'lishib oldi. Ajoyib yangilik, Lans klubi himoyachisi Abduqodir Husanov O'zbekiston Olimpiya terma jamoasiga qo'shilish uchun Dohaga yetib keldi. Xushxabar, Abbosbek Fayzullayev bugun Qatarga yetib keladi. UFA yana bir legionerimiz Abbosbek Fayzullayevning Osiyo Kubogida ishtirok etish borasida kelishuvga erishdi. Rossiyaning CSKA klubi futbolchimizning muhim turnirga yo'l olishiga rozilik bildirdi. Fayzullayev 22 aprel kuni Olimpiya terma jamoamiz ixtiyoriga kelib qo'shiladi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan tezkor xabarlarimiz shulardan iborat edi. Videolarimiz yoqayotgan bo'lsa, videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Ko'rishguncha.